Velosiped narxiga qiziqqanlar bo'lsa, bugungi kundagi velosiped narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Hozirgi manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani bozor ichida joylashgan Optim podvalidan bo'ladi, ya'ni Elyor akani velosiped do'konidan. Bu yerda mana barcha turdagi детский veliklar bor, hamda kattalar uchun va 3 oyoqlik velosipedlar ham bor, ya'ni bolajonlar uchun. Demak, videodan oldin bitta like bosib, bizni kuzatishda davom etinglar. Biz esa narxlarini tanishtirib o'tamiz. Qani unda boshladik. Assalomu alaykum, Elyor aka, hormang. Va alaykum assalom. Ilohimjon, Sog'lik yaxshimi? charchamaysiz? Bo'lyapsizmi? Aka, velosipedlar narxini bir qator tanishtirib Bo'ldi, velosipedlarimiz kuzgi sezonga narxlarni arzon qilib qo'ydik. To'ylarga. Mana kichkinamiz 12 детский, mana bagajli. Spitsalari, nimalari bor, pildirag'lari bor. Bular 450 mingdan 600 minggacha. 12 liklarimiz. Mana 16larimiz, 16larimiz. Qiz bolaniki ham bor, qizil bunaqa. Malutka, keyin o'g'il bolalarniki ham bor. Bular 500 mingdan 700 ming so'mgacha 16larimiz. Har xil tilda nimalari bor. Ranglari bor. Assortiment, ha, har xilidan bor. 20lilarimiz, mana Ibrohimjon, 20lilarimiz bor. Mana bagajlari baquvvat. Bu spitsalari qalin. Argina fidallari, mana hamma ular temirli. Ularimiz 550 mingdan 750 ming, 800 minggacha. Ularimiz 20lilarimiz. Yaxshi. Xo'p, hali birinchi sinf, ikkinchi sinf minsa bo'laveradi bemalol. Endi mana ulardan 4 yosh, 5 yosh bolalarga. Keyin mana skollilarimiz bor, mana yangi keldi mana. Mana 03larimiz, mana balonlari shirokiy yangi keldi, amortizatorlari bor. Skollar hamma yo'q joyida. Sumkachasi bor, suv idishi bor, amortizatorlari bor. Mana siz mana 7 ta 7 ta skolli. Bularimiz 1 million 200 ming so'mdan tortib 1 million 600 minggacha. Originallar. Keyin mana 24imiz bor mana. Bundan sal kichkinarog'i 24. Ha, ana shu bilan bir xil, bu ham skol 24. Bundan sal kichikroq mana u 8, 10, 9, 10 yashar bo'lsa, mana u 4-sinf, 5-sinf bolalar minaveradi bemalol, 3-sinf. Bularimiz 1 million 250 ming so'm. Xo'p, keyin balonli. Mana 26 nimalarimiz bor, skolliklarimiz ana. Balonlar sal uskiyroq. Sportivniy bu ham balonlar uskiyroq, skolli, amortizatorli ham yo'g'i bor. Balon 0.2 bu. Ular 0.3. Bular 1 million 250 ming bular. Kamaytirib beramiz. Yaxshi. Undan keyin mana Eligan amortizatorlarimiz yoshi kattalarga. Yoshi kattalarga. Bular nechilik? Bular 28 ana. Amortizatorlari ishlaydi, hamma yo'g'i. 28 lik bular. Ножка lar двойной ножка. O fonarlari bor. Batareya solsam yonadi, o'chadi. Bularimiz 1 million, 1 millionlik, 1 milliondan tortib 1 million 300 minggacha. Keyin buni generatorligimiz ham bor mana. Bu hammasi bir xil amortizatorli bular mana. Keyin buni generatorli mana, Bog'imjon. Mana generatorligimiz, xuddi ashuni generatori mana yurganda mana. Svet yonib yuradi. Yursa bo'ldi. Yursa bo'ldi. Svet yonib yuradi, nihoyatda apparatlar hamma yo'g'i joyida. Bular 1 million 400 ming so'm. Keyin ashuni mana skolligimiz bor. Mana 3 ta skorli mana. Keling, ko'rsating mana. Apparatlarning skorli mana. Mana 3 xil toifaga bo'ladi mana. Bular 1 million 800 ming so'm. Buni ham oldi generator, orqasi skorli. Apparatlardagi qayerdiki aka? Apparatlar buni apparatlari original bo'ladi. Original, aha. Original apparatlar. Skorlilar. Germanskiy deyiladi apparat. Tormoz oyog'ida. Tormoz oyoqda. Xo'p, endi yoshlarimizga mana 21 mixlarimiz bor mana. Yosh bolalarimizga. Bular 1 million 100 ming so'm kamaytirib beramiz. Baloni nechi? Baloni 03 deyiladi. Nihoyatda baquvvat. Keyin sakka diskamiz bor. 1 million 200 ming so'mdan. Mana shu xuddi sakka diskaligi. Diametri qanaqa? Diametri 20 lik. Buni 24ligi ham bor. Hozir ham ko'rsataman. Uni ikkita hozir ko'rdingizlar, lekin oldi ikkita gavjunda. Keyin mana belaruslarimiz bor. Belaruslarimiz ikki xili bor. 650 ming so'mdan 950 ming so'mgacha. Mana ular originallar. 950 ming so'm. 650 650 ming ham bor. Keyin ramasi ochiqlarimiz ham bor 900 ming so'm. Ramasi ochiqlar 900 ming so'm mana ular. Eligan kichkina deyiladi. Bu ham без amortizator, keyin apparatlari zo'r, hamma yo'g'i joyida. Качество lari zo'r, патрушка lari ham original 2-300 xizmat qilaveradi. Keyin mana ashinimizni skorligimizni skorsizi. Skori yo'q, oddiy velosipedga o'xshaydi. Mana. Oddiy velosipedga o'xshaydi. Necha bu Bu diametri? 26 bular. Buni 26. 20si bor, 24 bor, 26si bor. Mhm. 900 mingdan tortib 1 million 200 minggacha bu ham. Uchalasi ham bor. Baloni широкий balon Bu ekan. широкий balon. Mhm. Undan keyin molamiz bor, apachilarimiz bor. 24 apachi, 7 yoshdan 70 yoshgacha. Mana. 24 apachi 7 yoshdan 70 yoshgacha. Mhm. Bular 850 ming so'm. Buni 20si ham bor, kichkinasi 750 ming so'm. Kichikroq, xuddi mana shunaqa kichkinrog'i ham bor, 750 ming. Mhm. Bularimiz. Keyin mana aşağı ko'rsatgan BMX'larni mana har xil rangda turda bor mana bolajonlarga har xil turda. Har xil rangda. Keyin mana bu yerda детский larimiz ham bor mana. Bu детский larimiz mana 20, 16, 20, 12, 550, 450, 650. Endi so'raganlarimizga skuterlarimiz ham bor mana. Mhm. Skuterlarimiz ham. 3 milliondan tortib 6 million, 7 milliongacha bor skuterlar hammasidan bor. Mhm. O aravachalarimiz ham bor. Mana 450, 500, 550 mana. Pozinkalar chiqildiradi, pozinkalarimiz. Kerak bo'lsa aloqaga Kerak bo'lsa chiqaverasizlar. aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa velosiped, skuterlardan akamiz Qilib beraveramiz. yetkazib Eng berishga arzon harakat hozir доставка larimiz bor. qiladi. Qayergacha доставка? Доставка vodiy bo'ylabda доставка. Vodiy Vodiy bo'ylab доставка bor. Mhm. Vodiy bo'ylab. Mana mana ularimiz ucharliklarimiz mana shular hozir yoshlarga. Mana hozir narsa moda bo'ldi. Buni 12, 14, 16, 20 ligi bor. 12ligimiz, 12ligi kichkinarog'i. Bu 700 ming so'm. 16ligimiz 900 ming so'm. 14ligimiz 850, 16 900 ming so'm. 20 liklari bor mana. 1 million 100 ming, 900 mingligi ham bor, 850 mingligi ham bor buni. Yaxshisi 1 million 100, argina 3 xil, 4 xil nimaqasi bor. Turlari bor. A? Mana keyin ana Apache 24 Next'i mana. Kali 20 li 24 mana oldi amarzatları bor. Mana gavjuni ikkita oldik mana. Mhm. Boshla mana. Bular 1 million 150 ming, keyin 900 ming so'mligi ham bor buni. Mhm. Keyin mana ular mana 20 li aravali, 20 li haligilar. 1 million 100 900 ming har xili. Endi telefon qilaveradi, ya'ni o'zimiz bu xillarni aytib kelishaveramizda. Xudo xohlasa hammasidan bor, размер lar bor. Holi arzoni ham bor, qimmati ham bor. Bu специал ida o'rniga sakadiskaligi ham bor kerak bo'lsa. Sakadiskalar hozir siz ko'rdingiz, olamonda tugab ketdi. Mhm. Suhbat qilmay qoldik. Sakadisk so'raganlarga ham bor. Sakadiska 1 million 450 ming so'm. Xuddi mana shuni sakadiskasi. Mhm.